Tamamdan başladık demek like basıp kollab kodlab turasiz. Qoch qorqanchaga ketdi aka? 18. 18ga mi? Demak 1 800 000 so'm qoch qorimiz baraka bo'ldi mana. Xo'sh, ona bola ish qancha bo'libdi? Assalomu alaykum. 400 000 dedi. 900 000 so'm. Bu sut beradigan echkimi yo'q? Faqat bolalar uchun. Demak, xonaki echkilarimizdan. Ona bola, ikkita bolachasi ham. Ikkita bolachasi ham bor, demak, echkimiz xo'sh, bolachalar narmoda? Erkak erkak. İkalası hem erkak. Demek ikalası hem erkak. Narhı 900 milyon. Bozor kaç narh verdi bunda? 850 milyon. 850 milyon demek bozor narh verdi. Ona bola içkilerimiz de bana. İki de bola açası oldu. Hoş, telefon numarınız var mı da hocam? Ha. Haydi. 99'lik. 99'lik. 156-05-31. Telefon kılı orası da demek kim makul bize ona bola içkilerde içki söyleyen kalarımız var mı? Tök ol var yani. Kal. Telefon kılı orası da kim makul bize demek. Hoş, demek kuyu kuyuslarımızdan devam ettiriyoruz. Aka, içler kaçıdan bölüptü? Orman, selamun aleyküm. Kaçıdan ay, tomuz bulanı? 800'den devam. 800 bin sömden, ona bola biteden bolası? Demek biteden bolası bana. 800 bin sömden, ikalası hem tök oldu variantı bana. Hoş, bolaçalar bitesindeki bir yok, bitesindeki arka tamamına gelmez, şuna mı? Ha, bitesi erkek, bitesi moda. Bitesi erkek, bitesindeki uğru koçu. Şuna mı? Bozor kaçıdan sürerdi bulanı? Mana bola. 600 bin so'mdan. Ona bolalarga demak 600 bin so'mdan bozor narx bergan demak berilmagan. Mana echkilarimiz bozorodan ko'rinish. Hozirgi echkimizdan ancha 20 yo'q bu echkilarimiz. Lekin bolalari bittadan. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz aka? Yo'q. Bozoringizni bersin. Mayli aka, bozoringizni bersin. Xo'sh, qo'ylar qanchadan bo'libdi? Hormanglar. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sharzasizmi? Qanchadan aytamiz bularni? 2 million 200 000 so'mdan bittadan bolasi. Qo'chqor. İkalasını kim urg'ochi? Demek bittadan bolası, ikalasını kim bolası urg'ochi mana. Bozoroqdan ko'rishdi sharoiti sal kamroq. Bozorimizga odam anchagina gavjud. Mana bolachalarni ko'rinishi. Xo'sh, qo'ylarimiz sog' bo'lib, qash qaytarib turibdi. Bozor qanchadan so'radi bularni? 700 tildan. 700 dan qoraquloq bolasi qaysi? Uni bolasi yo'q, endi tug'adi. Bo'g'oz. Qoraquloq demak bo'g'oz. Uni qancha aytamiz? 1700. U 1700 misiz? Kelishtirib beriladi. Qanchagacha 1.5 gacha ko'tariladimi yoki sapasroq 1.5 gacha? Demak 1.5 million so'mgacha bozor narx bergan. Birinchi qo'ringa menimcha bu bo'ladi. Birinchi qo'ringa. Shunaymi? Xo'sh, bu qo'ylarimiz taxminan 2-qo'rin, 3-qo'rin tug'ishi. Ana bu 2-qo'rin, bu 1-qo'rin. Bunisi 1-qo'rin, demak bunisi 2-qo'rin. Mana bunisi ham yoshroq qo'ylarimizdan ekan mana. Mana orqa qo'y qismini ko'rinishi. Xo'sh. Bularga qanchadan narx beriladi biz ona bolalarga? 1 million 700 000 so'mdan. Ona bolalarga 1 700 000 so'mdan bozor narx bergan demak berilmagan ona bola qo'ylarimiz. Bolachalar ham anchagina yirikroq bo'lib qolgan. Bormi telefon nomerimiz aka? Ayting. 91lik. 91lik. 310-38-94. Telefon qilaverasizlar. Mana uni bolachasi, mana qizil ekan, qora qo'yimiz bolasi. U ham isormi? Mana orqa qo'ydim. Orqa qismini ko'rinishi mana. Telefon qilaverasizlar, aka bizga narxlari kelishtirib beriladi. Boqib turilsa bo'ldi qo'ylarimiz demak. Bolalar anchagina simirib qo'yibdi bolalar. Xo'sh, demak kengilarga o'tib ketaveramiz, to'xtatib turmay. Barani o'zmi? Adeni sotiladi. Qancha aytamiz buni? 700 qo'chqormi? Modavar. Modavar, demak yosh baramiz bu mana. Onasidan ajragan, уже o'tga tushgan baralarimiz. 700 ming so'm narxi aytilyapti. Bozor so'ragani qancha bo'ldi? 500. 500. Yana bormi bulardan sotiladigan? Bor. Bormi? Telefon nomer bormi? Ha? Ayting nomerni. 386 99 386 17 75. Telefon qilaverasizlar, demak akamiz uylardan urib ajratib olsangiz ham bo'ladi. Yana bor akamiz uylariga, demak mana shunaqa yosh baralardan. Bundan olib krozmi ko'proq yo bitta olib krozmi? Sherigini sotdim uni. Ha, ikzak edi, sherigi sotilgan demak. Ikzak baralarimizdan ekan. Xo'sh, demak kengilarga o'tib ketaveramiz. Aka, sarkami? Assalomu alaykum. Qancha aytamiz sarkalarni? 1.5 million. 1.5 million so'mdan sarkalarimiz. Mana. Mana orqalardan ko'rasiz. Xo'sh, umumiy ko'rinish anchaga yirikroq sarkalarimizdan bular. Bozor qanchadan so'radi bularni? 1.300. Dan. 1 300 000 so'mdan bozor narx bergan, demak boqirilgan sarkalarimiz anchaga yetilgan bular. Suysa bo'ladi, tayyor uji bular. Xo'sh, 1 300 000dan berilmadi ikkalasi. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz, to'g'ri telefon qiziquvchisiga? Telefon nomeringiz bormi? Ha, ayting. 93lik. 967-22-80. Telefon qilaverasizlar, demak kimga ma'qul bo'lsa, mana eshiklarimiz uzoqdan ko'rinish sarkalarimiz bilan ikkalasi ham mana. Anchagina yirikroq bular. Xo'sh, ona bolalar qanchadan bo'libdi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ona bola yo'q. Bular bo'g'ozmi? Qisir. Boqilmagan o'g'li, endi boqiladi, shunaymi? Aha, qanchadan aytamiz bularni? Bularni 1 300 000 deyapmiz. 1 300 000 so'mdan uchalasi hammi?
Uchalasizmi? 5 ta ekan. Demak, 5 ta akamizga ham 1 million 300 ming so'mdan narx aytilayotgan qo'ylarimiz, bular hammasi qisir ekan mana ular. Demak, bular bola tug'gan, ajraganda bo'ladi. Bolasi ajratilgan, o'z adini sotib. Atkorma qilsa ham bo'ladi. Demak, bularni xohlovchilar olib, sal boqib, qo'chqor yuvarsa ham bo'ladi. Bittadan tug'adigan qo'ylar. Xo'sh, bozor qanchadan so'radi bularni? 1 million 200 ming olibdi. Optimiga 1 million 205 alasiga. Demak, 1 million 200 ming so'mdan bozor narx bergan, berilmagan qo'ylarimiz bilaman. Qora quloqlari ham bor, qizil qora quloq qo'ylarimizdan ham bor orasiga. Har xil variant bor. Xo'sh, yoshlari ham bor, 2 qorin, 3 qorin tuqqanlari ham bor. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz tog'jon? Ha, bor. Ayting. 93lik 457 4309 telefon qilaverasiz. Bolalar agar uyga bo'ladigan bo'lsa, adresini sotamizmi bolalarni? Sotiladi demak. Telefon qilsangizlar borib uylardan, demak, ona bola qilib olsangizlar ham bo'ladi. Xohlasangizlar, xohlasangiz adresni barani o'zini olsangizlar ham bo'ladi. Telefon qilaverasizlar akamizga, demak, narxlari kelishtirib beriladi. Aka bozoringizni bersin. Mayli, mayli, aka. Qancha bo'ldi qo'chqorim bu? Qancha aytamiz buni? 1 million aytaman. 1 million so'm. Xo'sh, shohdor qo'ylarimizdan mana 1 million so'mdan haydlovdi. Bo'g'ozmi? Qisir. Xo'sh, bozor qancha so'radi buni? Durak arab ekan bu. Olinganmi? Sotib olasizmi? Qanchaga? Buni sotib olindi. Qo'chqor sotib olinganmi? 1 million 400 ming so'mga durak ay mana. 1 million 400 ming so'mga qo'chqorimiz baraka bo'libdi mana. Bularni qanchadan so'radilar bu qo'ylarni? 1 million dedik, ashqib 400 gacha so'radilar. 900 gacha so'radilar. Demak 900 ming so'mgacha bozor narx bergan qo'ylarimiz bo'lmadi. Mana. Ikkita ikkalasi ham bo'g'iz. Yo'q, qisir. Qisir ikkalasi ham. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Ya shart emas. Aka bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Xo'sh, ona bola qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. 2.5 million. Jon Lizroga. Oha, Jon Lizro, aka Jon. 2.5 million so'mdan. Ikkalasi ham bir xilmi? Ha. Ona bola qo'ylarimiz demak 2.5 million so'mdan narx aytdi. Qo'chqorim bolalari? Xo'sh, qora quloqniki qo'chqor ekan, demak, mana u qo'yimizni bolasi urg'ochi. Shuni bolasi shu. Xo'sh, bozor qanchadan so'radi bularni? Hamma har xil. Balandi qancha bo'ldi? 16. 1 million 600 ming so'mdan, demak, bozor narx bergan, berilmagan mana. Mana ona bola qo'ylarimiz uzoqdan ko'rinishi. Bunisi qora quloq, bunisi sori qo'ylarimizdan mana bunisi. Taxminan 2 qorin tuqqan. Bunisi ham xuddi shuna 2 qorin, 3 qorin atrofiga tuqqan qo'ylarimiz. Ha, ular anchagina bola beradi o'g'li. Xo'sh, akam bormi telefon nomeringiz? Yo'q, kerakmi? Aka bozoringizni bersin. Ona bola qancha bo'libdi, xo'sh? Hormang. Qancha bo'libdi ona bola? 2 million 200 ming so'm qora quloq qo'ylarimizdan kavsh qaytarib turib, sog'lom qo'ylarimizdan mana bu. Qo'chqorim bolasi? Bitta. Bolachasi qo'chqorcha, mana. Mana bolachasini aytibman. Zo'rroq, bittani zo'r bo'qqa mana qo'yimiz demak. Anchagina yirik qo'ylarimizdan, bellari anchagina uzunroq ekan. Bozor qancha so'radi buni? 18. Bunisi shu bo'g'ozmi bunisi? Yo, bunisi ham ona bola. Bunisi ham ona bola ekan. Bunisi ham xuddi shunday narx berdimi yo'q? Ikkalasini 1 million 800 ming so'mdan bozor narx bergan, ikkita ona bola qo'yimizga demak berilmagan. Bunisi ham so'ray ekan bu. Xo'sh, bir ikki qorin tuqqanmi? Etkim bularmi? Yo'q, bularda qo'ylar. Bular 3-chi qorin. 3-chi qorindan demak ikkalasi ham. 3-chi qorindan. Echki qancha aytamiz? Bittan bolasi? 2-ta bo'ladi. 2-ta bo'ladi echkilarimizdan mana 1 million 200 ming so'mdan haydilyapti. Erkak urg'ovchi? Erkak urg'ovchi. Erkak, 2-ta bolasi ham erkak demak. Mana yosh echkilarimizdan bu. Mana bolachalar. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz aka? Bor. Ayta. 91lik 403 91 95 telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi. Echki ham bor, ona bola qo'ylarimizdan ham bittadan tuqqan. Mana obnachilarimiz, akalarimizdan mana. Xo'sh, demak ona bola echkilarimizdan, ikkita bolachasi ham urg'ochi ekan mana, anchagina yirik bo'lib qolgan bolachalar mana. Mana bolachalar. O'z echkimizni o'zi ham anchagina yirik, bolachalari ham anchagina yirik. Ikkalasi ham to'q bo'l, qalbini mana ikkalasi ham. Endi shosh qoroqdimi yoki? Yo'q. Xo'sh, qancha aytamiz buni? 1 million 800 ming so'm. Bozor so'ragani qancha bo'ldi? Bozor so'ragani aka 600. Bolalarning 400dan, xo'sh, onasini 600. Demak, onasiga 600 ming so'm bozor narxi ham, bolalarga 400 ming so'mdan bozor narx berdi, demak, berilmagan. Xo'sh, o'zgina qo'shilsa beramizmi? Ha, beramiz. Telefon nomer bormi? Bor. Ayting. 93lik. 652. 2806. Telefon qilaverasizlar, demak, kimga ma'qul bo'lsa narxlari kelishtirib beradi. Ikkita bolachasi ham anchagina yirik bo'lib qolgan, bolalari to'qol. Hal variantda. Aka, bu echkilar qanchadan bo'libdi? Ko'rmang. Bo'g'ozmi bular? Ikkovi ham qisqa 2 million so'mdan aytilu. 2 million so'm ikkalasi. 1 million so'mdan. 1 million so'mdan narx aytilayotgan oq echkilarimiz bor. Oq echkilardan olmaysiz degan akalarimiz bor. Oq echkilarimizdan ikkalasi ham shohdor variant. Qancha qilinadi? Xo'sh, bularni qanchadan so'radilar?
Noyob ichkiladi. Noyob ichkiladi ana. 1800 1900. Balandi 1900 gacha berilmadim. Yo'q, 2 million. Oxiri 2 million. Demak, oxiri 2 million. 1900 ming so'mgacha bozor narxi bergan. Berilmagan ichkilarimiz, ikkalasi ham boqilgan, qisir ichkilarimizdan. Xo'sh, aka bularni sut beradigan ham bo'ladi. Zotlik. Sutdan beradimi? Aynan shu o'sha. Sut beradigan zotlar. Aha, sut beradigan zotlar. Uyga yana bormi ha buni? Bolaligi bormi sutini sog'ib ichadigan? Yo'q, shuni sog'ib ichsa bo'ladi. Ana bu onasi. Aha. Bolasi. Bunisi bolasi, demak unisi onasi. Hozircha sut bermaydi bular. O'zi bularni uju echkiga qo'yib, keyin qandan keyin sutini sog'ib ichadi. Demak, tayyor u o'sha narsaga. Qo'y, telefon nomerimiz bormi aka? Ayting. 94. 94lik. 540 1988. 1988 telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi, olasizlar. Mana ichkiga urchitib, keyin demak bolasini olib, o'zini adalini sog'ib ichsa ham bo'ladi bular. Sog'iladigan ichkilarimizdan bular. Xo'sh, demak keyingisi ona bola qo'ylarimizdan 3ta bolali qo'yimiz mana onasi mana. 3ta bolali qo'yimiz mana bolachalari. Ikkitasi qo'chqor, bittasi urg'ochi bolalarini mana. Mana qo'yimizni o'zi anchagina so'rib qo'yibdi bolalar. Demak, boqibdi, yem berib tursa bolalarini ham anchagina katta qilib qo'ygan o'zi bu. Qo'yish qancha aytamiz buni? 4. Bozor qancha so'radi? 3 million so'm bozor narx bergan, demak berilmagan ona bola qo'ylarimizdan. Mana uzoqdan ko'rinadi. 3 million so'mga berilmagan ona bola qo'ylarimizdan. Qo'yish ozgina qo'shilsa beramizmi? Bormi telefon nomerimiz? Ayting. 93. 470 2332 3ta tuqqan qo'ylardan kimga ma'qul bo'lsa, demak olib ketaverasizlar akamizga telefon qilib. Demak, keyingi ona bola qo'ylarimiz bittasini bolasi bitta, anchagina yirik o'ziga teng bo'lgan. Ikkinchisini bolasi ikkita mana bu. Mana bola. Ikkalasi ham urg'ochimi? Ikkalasi ham ko'paysin variantidan ekan. Mana bolachalar. Bolachalarini ham anchagina boqib qo'ygan. 3 million so'm kam bor aytilibdi ona bola qo'yimiz. 3 million. Sorim bu? Sori. Chisti. Xo'sh, nechta qorin tuqqan tog'jon bu? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin. Ikkita bolasi ham urg'ochi. Unisi birinchi qorin, bolachasi qo'chqor urg'ochi uniki. Uniki ham urg'ochi. Demak, hammasi urg'ochi. Ko'paysin variantidan mana bolachalari. Bolachalar ham e'tibordan zo'rroq. Anchagina yirikroq bolalar bular. Xo'sh, bunga qancha baho berdilar? Bu 22 deyman, 18 ga bermadilar. 18 ga. 4 ga bermasa o'tiradi. Xo'sh, ona bola 2ta bolalik 2 million 400 ming so'mga, bitta bolaligi 1 million 800 ming so'mga berilmaganman. 1 million 800 ming so'mga berilmagan. Bu ham isori, ikkinchisi ham isori qo'ylarimizdan. Ikkalasi ham bo'ladigan qo'ylarimiz. Bunisi birinchi qorin, bunisi najis qorin dedingiz? Ikkinchi qorin. To'g'ri telefon nomerimiz bormi? 240 7750 kodi 91. 91lik. Telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi ona bola qo'ylarimizni. Ikkita tuqqani ham bor. Mana qo'yimiz umumiy ko'rinishi anchagina yirik qo'ylarimiz ham bu. Mana bellari uzunroq qo'ylarimiz. So'ra. Telefon qilaverasizlar akamizga, demak 9 dan keyin bezovta qilmaysizlar amakimiz, yoshlari anchagina ulug'roq. Xo'sh, bular olindimi aka? Assalomu alaykum. Sotamiz. So'ra. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana uni bolasi bola mana. Mana bolachasi urg'ochi. Xo'sh, qo'yimiz o'zi birinchi qorinmi, ikkinchi qorinmi? Ikkinchi qorin. Bu qo'yimiz o'zi ham kashdan qo'yiladi mana. Xo'sh, qancha aytamiz? 2.5 deymiz. 2.5 aytamiz. Bozor so'ragani qancha bo'ldi? 21. 2 million 100 ming so'm bozor narxi beribdi, demak berilmagan. 2 million 100 ming so'mga berilmagan. Bolachasini o'zi ham anchagina yirdi. Bormi telefon nomerimiz? 91. 247 5093. Telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi ona bola qo'ylardan mana. Bolachasi ham anchagina yirdi. Xo'sh, mana qo'chqorimiz ketdi 1 million 600 ming so'mga mana. Mana qo'chqor. 1 million 600 ming so'mga baraka bo'ldi. Bu qancha ekan ona bola? Hormanglar. 2 million so'm ona bola qo'ylarimizdan qo'chqorim bolasi. Urg'ochi ko'paysin variantda mana bolachasi. Xo'sh, bozor qancha so'radi buni? So'rimi? So'raydi. Bozor 16 so'radi. 16 1 million 600 ming so'm, demak bozor narx bergan berilmagan. Yana bormi sotiladigan bundan? Ona bolalardan. Bittami? Bo'g'oz bor. Sotiladimi? Demak bo'g'ozlari ham bor akamiz uylariga. Sotiladigan. Telefon nomerimiz bormi? Ayting. 93 lik. Ana birinchi Damas'ga oldiga keldim. 968 8087. 86 87 telefon qilaverasizlar, demak kimga ma'qul bo'lsa narxlari kelishtirib beriladi. So'ra qo'ylarimizdan bu yoqmadi. Xo'sh, demak Qaroqloq qo'chqorlarga qiziquvchilar 1.5 million so'm narx aytilayotgan qo'chqorlarimizdan bu. Mana orqa qismini ko'rmoqda. Duragay ekan bu. Xo'sh, bozor qancha narx berdi? 13. 1 million 300 ming so'm bozor narx bergan, demak berilmagan 1 million 300 ming so'm. Olib boqadigan qo'chqorlarimizdan. Olasizlar, yemga olasizlar, o'sha tayyor. O'sha shakka o'tganmi? Yo'q, ola bari. Yo'q, ola bari. Mana orqa qismini ko'rinishi. Yosh baramiz ekan, demak bu. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Ha, yo'q. Aka bozoringizni bersin. Xo'sh, echkilar qanchadan bo'libdi? Hormanglar.
bittasini 2 milyon 100 diyormuş birileri. 2 milyon 300 milyon. Selamun aleyküm. İkalası 2 milyon 300 milyon bozor nakı vergen. Bittasına 2 tane bola, bittasına 1 tane bola. Demek 2 milyon 300 milyon bozor nakı vergen. Bittasına bolası 2 tane. Bana onu sınıflayamak bitti bana. Bunusu yok şey gana. Bunusu bir ikalası. İkalası hem yok. Hoş. Bozor kanca nakı verdi bunu? Bozor 1 milyon 600 milyon. İkalası bir cöyge 1 milyon 600 milyon bozor nakı vergen. Demek 4 tasıya. 4'te 5 tasıga 1 milyon 600 milyon bozor narx berdi. Demak 5 alasiga 1 milyon 600 milyon bozor narx bergan demak. Mana berilmagan eshiklarimiz, ona bola eshiklarimiz, bittasini bolasi 2 tasiga bitta demak. Yosh eshiklarimiz bor. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz aka? Qancha bo'lsa beramiz, dodini aytavering sen. Qancha bo'lsa telefon qilsinlar. Dodi bo'lar 2 milyon. Opshamasiga. Demak 2 milyon so'm berasizlar, 2 ta ona bola eshikimiz ham demak olaverasizlar. 3 ta bolasi, 2 ta onasi demak. Telefon nomerini ayting. 88'lik. 870. 870. 99. 88. Telefon kılıyorsunuz demek, nakları geliştirip veriyorsunuz.